2023 yıl 27 sentyabrda sud qarorlarining qonuniyligi, adolatliligi, asosliligini tekshirish instituti takomillashtirilishi munosabati bilan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat protsessual kodeksiga qo'shimcha va o'zgartirishlar kiritish to'g'risida qonun qabul qilindi. Mazkur 869-chi qonun muhim ahamiyatga ega bo'lgan qonun bo'lib hisoblanadi. Jinoyat protsessual kodeksiga kiritilayotgan o'zgartirishlarga ko'ra hozirgi kundagi faoliyat yuritayotgan viloyatlar va unga tenglashtirilgan sudlar vakolatidan keng foydalanish mazkur qonun bilan nazarda tutilgan hamda jinoyat ishlarini kassatsiya va taftish instansiyalarida ko'rish bosqichlari viloyat sudlari vakolatiga o'tkazilmoqda. Mazkur qonun bilan jinoyat ishlari yuzasidan chiqarilgan, ya'ni birinchi instansiya sudi qarorlari ga nisbatan keltiriladigan shikoyat berish muddati 20 kundan 20 sutkadan 10 sutkaga qisqartirilmoqda. Shu bilan bir qatorda yuqori instansiya sudlariga demak jinoyat ishlarining qonuniyligi, adolatliligi va asosliligini ko'rish jarayonida to'liq sud tergovi o'tkazish vakolati berilmoqda. Ushbu holat yuqori instansiya sudlari tomonidan sud qarorlarini bekor qilish hamda yangitdan quyi sudlarga yuborish amaliyotini bekor qiladi hamda fuqarolarning sarsongarchiliklarini oldini olishlari uchun asos bo'lib hisoblanadi.